Assalomu alaykum. Xotindan ruxsat so'rash agentligidan keldik. Kimga ruxsat olib berish kerak? Manga. Choyxonalarga borib turasizmi? Yo'q, sinfdoshlarimdan kech borganimga 5 yil bo'ldi. Yoz, ikkinchi stepin. U qanaqa stepin edi? G'ururimdan voz kechdim, stepin. Tug'ilgan kunlargacha ruxsat beradilarmi? Bir yilda bir marta javob bor. U ham bo'lsa o'zimni tug'ilgan kunimga. Ikkini o'chir, to'rni yoz. To'rtinchi stepin qanaqa stepin? Vujudimni xotinimga topshirdim, stepin. Sizga qatga ruxsat olib berish kerak. Dachaga. Necha kunga? Ertalab ketib kechasi qaytaman, bo'ldi shu. Xavotir olmang. Bir haftaga ruxsat olib beramiz. Rahmat. Kenayim qattalar? Tepada. Kenayim ichkaridamilar? Ha, ichkarida. Xavotir olmang. Biz sizdan battarlarini uyiga, ota-onasini ko'rib kelishga ruxsat olib berganmiz. Agar ichkaridan "Yordam beringlar! Qutqaringlar! Voydod!" degan ovoz eshitilsa, ahamiyat bermang. Xo'p, Klaunisi ruxsat olib beramiz. Xo'p. Qoching. Yordam beringlar! Qutqaringlar! Nima bo'ldi? Turuv, turuv. Dachaga bormas ekansiz. Kenayim etdilar. Yoz. Ruchkamni topolmayapman. Man topdim. Mana ruchka. Ay! Ma. Yoz. 10 stepin. Unaqa stepi yo'q edi-yu. Bugundan bor. Iltimos aka, bizani boshqa bezovta qilmang. Karatisligini aytmabdi. Firmani yopaylik.